Ustoz qirg'izlar haqida gapiryaptilar. Qirg'izlarga hozirgi kundagi rahbarlari muborak bo'lsin. Davlatchilikni endi bular yo'lga qo'yishyapti. Qirg'iz xalqi qadimdan bu tanti xalq bo'lgan, qadimdan o'sha o'z yukini o'zi ko'tarib yurgan, tog'larda qo'y boqib, o'sha eng sog'lom, eng ya'ni tabiiy hayotda kun ko'rgan xalq bo'lgan va o'shaning uchun ularni siyosiy maydonda biroz qiyinchiliklari boshidan o'tdi. Oldingi mustaqillikdan keyin, mustaqil bo'lgandan keyin bir necha bor intihoblari bo'ldi qirg'izlar ustida. Lekin qirg'iz xalqini o'zi o'ta shinavanda, mehmondo'st, qalbi toza xalq bo'ladi. Qirg'iz xalqi ham turk millati xalqlariga kiradi. Qirg'iz, qozoq bular demak o'sha turk millatidan.